Assalomu alaykum va rahmatulloh, hurmatli ziyoratchilar. Siz muborak umra safarida bizning Makkayu Mukarramadagi Zuyfur Rahmon nomli oshxonamizdan halol, toza va sifatli tayyorlangan taomlarimiz bilan safaringizni yanada maroqli o'tkazing. السعد ألوانا على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا أهلا وحبا وتشريفا بمقديمكم. Muborak umra safarida bo'lganingizda bizning Madinayu Munavvaradagi, Makkayu Mukarramadagi oshxonamiz, ya'ni Zuyfur Rahman sizlarga xizmat qilishdan bag'oyatda baxtiyormiz. Halol, toza va sifatli tayyorlangan taomlarimiz bilan safaringizni yanada maroqli o'tkazing. Keling, yaxshisi bugungi menyumizdagi taomlarimiz bilan tanishtirib o'tamiz. مولاي صل وسلم دائما أبدا.